ularga odamning hayoti, boshqasi o'yinchoqmi? Men o'yinchoqmanmi? Men yolg'iz ayolman. Menga yordam berishdi o'rniga meni oborib qiqishvoryapti. Biz mahalla raisimiz, xotin-qizlarimiz bizni himoya qilishdi o'rniga, biz bilan ishlashdi o'rniga, bizni prokuraturaga berdi. Raisdan, xotinidan, qaynonasidan men nima uchun kechirim so'rayman? Men nima qilganimga kechirim so'rayman? Hokimiyat 1000 so'm qo'shib bermagan cho'ntagiga. 1000 so'm. Men onajonim pullariga oldim. Hokimiyatni juda yaxshi bilasizlar. Bitta gugurt cho'pi berib qo'ysa, hurmatda 5 martalar rasmga oladi. Nima uchun bitta bitta insonni taqdiri hal bo'lyapti? Qamatib yuborishyapti tomonidan. Nima uchun bular o'tiradi? Bularda ham ishtaman. Men jinoyatchi emasman. Odam o'ldirmadim. Fohishalik qilmadim. Qo'shmachilik qilmadim. Yarim yalang'och TikTokga chiqib olib O'zbekistonni butun dunyoga sharmanda qilmadim. Terrorizm emasman. Farg'ona shahri Oybek ko'chasida joylashgan Start zamonaviy turar joy majmuasiga xush kelibsiz. Turar joy majmuamiz 12 qavatli 3ta podyezddan iborat bo'lib, butun hudud qo'riqlanadi va video kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Bu esa aholining maksimal xavfsizligini ta'minlaydi. Hududda farovon hayot uchun zarur bo'lgan barcha qulayliklar yaratilgan. Avtomobil egalari uchun 130 o'rinli avtoturargoh hamda ochiq osmon ostidagi restoran mavjud. Farzandlaringiz maroqli hordiq chiqarish uchun kerakli bo'lgan shiponchalar, o'yin maydonchalari hamda bolalar bog'chasi ham mavjud. Start turar joy majmuasi sizga turli o'lchamdagi xonadonlarni taklif etadi. 48 kvadrat metrli bir xonali xonadonlardan tortib, 119 kvadrat metrli 4 xonali xonadonlargacha. Zero siz uchun qulaylikni biz taqdim etamiz. Assalomu alaykum. Men Marpozilodan Nozan, Andijon tumanida tug'ilganman. Meni murojaat qilib chiqqandim bir hafta oldin ijtimoiy tarmoqqa. Hokimiyat ichki ishlar xodimlari ustidan shikoyat qilib chiqqandim. Bunga tuman hokimligi munosabat bildiribdi. Hozir bunga to'xtalib o'tamiz. Bundan oldin men nima uchun chiqqanimni aytib bermoqchiman. Hokimiyat tomonidan uyushtirilib, ariza berilib, yolg'on guvohlar qilishib, o'zlarining xodimlari tomonidan yolg'on guvohlik berishib, hech qanday asossiz, zapisi yo'q, boshqasi yo'q, menga haqorat qilindi deb tuhmat bilan jinoiy ish ochilgan. Jinoiy ish ochilganida tergovga qatnaganman. Hech qanday asosi bo'lmagan, lekin bo'lardi. Tergovga qatnaganimda tergovchi meni aldab chaqirib, 23 noyabr kuni tergovchi aldab chaqirib, sizni sudgacha uy qamog'i ehtiyot chorasi qo'llaymiz deb meni uyga qamab qo'yishgan. 17 kun men o'tirdim uy qamog'ida. 2 kunini boshimga solishgan bular. Keyin 9 dekabrda sud bo'lgan. Sud bo'lganda 5 oy 14 kun menga uy qamog'i jazosi berilgan. Berilganda yaxshi o'taganim uchun, hech qanday narushenya qilmaganim uchun muddatidan 2 oy oldin referendum arafasida 27 aprelda 30 ta odam ichida sud bo'ldi. Unda men oqlandim, ozod etildim va men 6 may kuni viloyat hokimimiz qabuliga bordim. O'zim dardim, o'zimni muammoim bilan bordim. Borganimda bular menga yana shikoyat arizasi bergan. 20 may kuni menga uchastkovoy telefon qilgan. Sudga kelib ketargansiz, zarur degan. 20 may kuni tuman jinoiy sudiga men kelganman. Kelganimda menga Mirpoziyeva Dilnoza, siz ustingizdan ichki ishlar tomonidan shikoyat arizasi berildi degan. Keyin men shikoyat arizasini o'qib chiqqanman. O'qib chiqqanimda bizni tartibimizni buzib, viloyat hokimini oldiga borganligi uchun, viloyat hokimini qabuli ommaviy tadbir hisoblanadi. Shu viloyat hokimini oldiga borgani uchun yana uy qamog'i qiber, qama ber degan mazmunda ichki ishlar shikoyat arizasi bergan meni ustimdan. Bu yerda hokimimizni gapi tushirilgan qog'ozga, chunki menga aytganki sizga
2 yil qabul mümkün emas qilgan bo'lish kerak degan audio zapslari ham bor. Men ungacha uyda o'tiramanmi? Kunduzi ko'chaga chiqaramanmi? Nima chiqarasizmi siz? Kunduzi chiqaraman, kechki payt chiqish mumkin emas, xolos. Ishlash mumkin? Ha, ishlash mumkin. Ashingiz so'rayapman-da. Rostda sizning ismingizda 2 yil ommaviy tadbirlarga ham taqiqlab qo'ygan. 2 yil? Ha, ommaviy tadbirlarga ham taqiqlagan bo'lish kerak. Ha, ommaviylarda ham tadbirlarda ham taqiqlagan, to'g'ri. Ommaviy tadbirda mana bu anaqalar, nima? Qabullar, boshqalar ham ommaviy tadbirga kiradi. Keyin men shikoyat arizasini o'qidim. Shikoyat arizasini o'qib, men e'tiroznomamni yozdim. E'tiroznomamni yig'lab yozdim. Chunki nohaqlik bo'lgan bu yerda. Chunki men oqlan bo'lganman, jazoim o'ta bo'lganman. Yana ikkinchi marta meni qamab ber deb bular shikoyat arizasi bergan. Bergandan keyin men e'tiroznomamni yozib chiqdim. Men buni menga buni kopiyasini berishmadi. Rasmga olay desam ham ruxsat bermagan. Rasmga olay deb men so'raganman. Kopiyasini ham berishmagan. Men shuni isbot qilib bera olamanki, shikoyat arizasi 16-may bilan registratsiya bo'lgan. Registratsiya bo'lgan narsani yo'qotib yubormaydi. 20-kuni meni chaqirishgan sudga. Keyin men ijtimoiy tarmoqqa chiqqanligim uchun, murojaat qilganligim uchun va viloyat sudi uni ko'rib, bu hech qanday mumkin emas. Bu narsa mumkin emas berilishi, chunki bu ozod bo'lgan odam shikoyat arizasi berilishi mumkin emas, ko'rilishi ham mumkin emas deb viloyat sudi Anjon tuman sudiga qaytarib yuborgan, atkaz qilib. Men buni kecha bildim. Kecha xabar topdim. Atkaz qilindi. Ko'rib chiqilmaydigan bo'ldi, chunki bu mumkin emas. Bitta jinoyat uchun ikki marta sud bo'lmaydi, deb qaytarishdi. Bularga odamning hayoti, boshqasi o'yinchoqmi? Men o'yinchoqmanmi? Xohlasa sudga beradi, xohlasa qaytarib oladi. Men yolg'iz ayolman. Meningga yordam berishdi o'rniga meni olib borib tiqishib yuboryapti. Men yolg'iz 3 bolamni o'zim katta qilayotgan ayolman. Erimdan aliment olmasdan, birodan yordam so'ramasdan o'zim katta qilayotgan ayolman. Faqat menga onam yordam beradi. Onamdan boshqa hech kim yordam bermaydi menga. Mahalla komitetimiz raisimiz Azizbek har xil kommentariyalar yozibdi. Erini ishdan haydatib yuborgan, boshqa qilgan. Agar raisimiz ishlaganida xotin qizlarimiz Nodir opa ishlaganida meni mahallamdan muammoim ko'chaga chiqmas edi. Shular ishlab meni eshitganida men tashqariga chiqmadim. Tuman xotin qizlari Zamira opa bu ayol eshitganida, bu ayol men bilan ishlaganda men boshqa joyga chiqmadim. Nima uchun o'tiribdi bular ishlamasdan? Kelganiga 1 yil bo'lyapti raisimiz ham, xotin qizlarimiz ham. Men bilan ishlagani yo'q. Nafaqat men bilan, hech kim bilan ishlagani yo'q. Butun xalq norozi bo'lardi. Mahalla komitetimiz xotin-qizlari Nodir opa, men mahalla komitetiga kirganimda men haqimda noto'g'ri bayonnoma, dalolatnomalar tuzib qo'yganligini o'zim guvohi bo'ldim. Stolning ustida turganimda men o'qib chiqdim. O'qib chiqqanimda u dalolatnoma menga tegishliligini ko'rganman. Mirpozil va Dilnozadan doimiy xabar olinadi. Sektor rahbari tomonidan ishga joylandi. Doimiy oziq-ovqat bilan ta'minlanadi. U qildik, bu qildik. Yo'q narsalarni menga yozib, dalolatnomani tugashida Mirpozil va Dilnozadan xabar olganimiz. Mirpozil va Dilnoza doimiy norozi kayfiyatda bo'lgani uchun bizga rasmga tushishga ruxsat bermadi, deb yozib qo'yilgan. Sanasini qaraganimda 28-aprel bo'lgan. 28-aprel kuni, nafaqat 28-aprel, undan boshqa paytda mendan biror marta xabar olingan emas. Mendan umuman xabar olishmaydi. Noto'g'ri dalolatnomani xotin-qizlar tuzgan, raisimiz qo'l qo'yib pechat bosgan. Noto'g'ri. Noto'g'ri qilishgan.
Mendan hiç kimga xabar olishmaydi. Naborot meni uyga qamatishib qo'yib, tomoshabin bo'lishib, kamiga ustimdan yana prokuraturaga yozishmoqchi bo'ldi. Biz mahalla raisimiz, xotin-qizlarimiz bizni himoya qilish to'g'riga, biz bilan ishlash to'g'riga bizni prokuraturaga beradi. Sud bo'lganda, mahalla komitetida sayyor sud bo'lganda, sud bo'lib o'tdi, tugadi. Rais meni xonasiga chaqirdi. Chaqirganda Dilnozaxon mana bitta ham do'stingiz yo'q ekan. Men 3 ta 4 tasini mahalladan chaqirdim. Tarafini olinglar, yaxshi ayolligini ko'rsatinglar desam hech kim chiqmadi deb aytgan. Mayli. Mayli hech kim chiqmasin. Meni Alloh himoya qilsin, bandasi emas. Keyin menga shunaqa gaplar aytgan. Dilnozaxon, meni sizni ustingizdan yozish vakolatim bo'lmasa, xotinimmi, qaynonammi yozish vakolati bor. Menga jitta to'palon qilganingizda ustingizdan yozib bermoqchi edik deyilgan. Bular ustimizdan yozgan o'tiribdi. Kirib, meni xotinimdan, qaynamdan kechirim so'raysiz deyin. Men nima uchun kechirim so'rayman? Raisda, xotinidan, qaynonasidan men nima uchun kechirim so'rayman? Men nima qilganimga kechirim so'rayman? Xo'p, hokimiyatda munosabatiga kelsak, ikkita hokimdan ikkita uy olgan deyilyapti. Birinchi uyimi onajonim pullariga olib bergan. Xo'jayinim bilan birga yashashim uchun birga olib bergan. Xo'jayinim sharoitlari bo'lmagani uchun shu uyda o'tiringlar. Sizlar tinch yashasanglar bo'ldi, menga shu kerak deb onajonim peshona terisiga pullariga olib bergan. 2016-yil qurilgan Baxtmafayadagi uydan olib bergan. Boshqa to'lovlarini to'lab. Hech qanday hokim aralashmagan bunga. Endi onam pulliga olib bergandan keyin, men o'zimni nomimda bo'lganidan keyin, men sharoitim bo'lmagani uchun men sotganman. Meni nomimga o'tgandan keyin, men xohlasam sotaman, xohlasam yashayman. Bu meni ishim. Chunki onamning pullariga kelgan. Hokimiyat 1000 so'm qo'shib bermagan cho'ntagida. 1000 so'm. Men onajonim pullariga olib bergan. Onam o'zi oyliklaridan pul o'tkazib bergani uchun meni qo'limda 6 oylik chaqaloqim bor edi. Erim ishlari u payt o'xshamagani uchun u uyni sotib olganmiz. Sotib erim pullarini ishlatib olgan. Qirg'izistondan men tovar olib o'taman deb pullarni ishlatib olgan. O'zi kirgizib olgan pullarni. Hech qanday bu uyga hokimiyatni daxli yo'q, chunki bir so'm qo'shib bermagan. Biz o'zimiz olganmiz. Keyin u 2 xonali emas, u 3 xonalik. 3 xonali uy bo'lgan, remontigacha onam o'zi qilib bergan. Ikkinchi uyimga kelsak, xo'p, mumkin emas ekan nima uchun berishdi? Xo'p, bitta insonga ikkita berilishi mumkin emas ekan nima uchun berishdi? Men bularga uy ber deb bormaganman. Men kredit to'lamasligimga aqlim yetib, qiynalishimni bilib, shu o'tirgan onamning 2 xonali uyini sotib, pulini sizlarga beraman. Menga 4 xonali uy olishimda homiylik asosida yordam qilinglar. Men kredit to'lamayman. 3 ta bolamni boqamanmi, kredit to'laymanmi degan maqsadda men murojaat qilyapman. To'g'ri, hokimiyat 37,5 million so'm subsidiyali uy deyilibdi bu yerda, o'zi subsidiyali uy emas. Prezidentimizning 737-chi qarori bilan olingan uy. 37,5 million to'lab berilgan. To'lab berilgan, hozir u uyda yashayapman. U uyda to'lovlarini muntazam vaqtida, o'z vaqtida men to'lab boryapman. Onam yordam beradi, pensiyalaridan to'lab beradi. Men yetkaza olmagan paytimda u uyimi yam oldin shu MFYdan gap chiqqan, sotib yuborildi deb, lekin men uni sotish uchun emas, yashash uchun olganman. Hokimiyat o'zi o'rgatdi, senga dedi, berom homiylik asosida qilib berolmaymiz, boshqa uy qilib berishimiz mumkin deb o'zlari o'rgatgan, o'zlari qilib bergan bu uyni. Prezidentimiz 737-chi qarori bilan olingan. Hozirda meni nomimdan ko'tarsanglar, meni nomimda bitta uy kelib chiqadi, hech qanday ikkita uy kelib chiqmaydi. Chok mashinasiga kelsak,
Chaki mashinasi menga bir dona berilgan. Hokimiyat tarafidan bir dona berilgan. Munosabatda 2 dona yozilyapti mashina, averlo deb yozilyapti. Bir dona chaki mashinasi berilgan. Men bergan narsamni tan olaman. Sotib yubordi deyapti. Sotganim bilan, lekin o'rniga tiklab qo'yganman, uyimda turibdi. Kelib tekshirib olishlar ham mumkin. O'rniga tiklab boshqa mashinaga men almashtirganman. Sotib olishga kelsak, Zamira opa o'zi, xotin-qizlar raisi Zamira opa, senga ish topa olmayapmiz. Shu mashinani sotib, bolalaringni ehtiyojiga ishlatib tur deb o'zlari ruxsat bergan. To'g'ri sotganman. Lekin o'rniga tiklab ham qo'yganman, uyimda turibdi chaki mashina, tiklab qo'yganman. Bu yerda munosabatda menga 2 ta chaki mashina berilyapti deb berilyapti. Bitta chaki mashina berilgan, bittasini o'zlari yuborgan. Menga bitta berilgan, rasmi ham turibdi. Bergan odam ham isbot qilib beradi. Biz bitta mashina qabul qilib olganmiz. Bolalar puliga kelsak, prezidentimiz tomonidan bolalarimizga nafaqa puli berilyapti. Hokimiyatning hech qanday daxli yo'q. Albatta, 3 ta bolamga bolalar nafaqasi olaman. Prezidentimizga rahmat. Allohimga shukr, beryapti. Hozir jamg'arma tomonidan bolalari qaramog'i uchun pul berilyapti, deyapti. Men jamg'armadan hech qanday bolalarimga qarayotganim uchun pul olmayman. Bu noto'g'ri ma'lumot. Men faqat bolalar pul olaman, davlatdan boshqa pul olmayman. Bular 140 kg un mahsuloti berildi deb bu yerda gapirib yozib o'tishyapti. Bizga prezidentimiz tomonidan qaror bilan har bir kishiga 20 kilodan un berilgan. Shunda bizda 120 kilo un berilgan. Bu yerda noto'g'ri ma'lumot 140 kilo. 20 kilosini o'zlari yegan. Bizga 120 kilo bergan. 20 kilo qo'shib 140 kilo berildi deb yozib, 20 kilosini o'zlari yuborgan. Yuborib meni bo'ynimga qo'yishyapti. Rasmiy munosabatda 20-oktyabrda hokimning oldiga kirdim, deyilyapti. Bu yolg'on ma'lumot. Hokimimiz unda yo'q edi. 25-oktyabrda saylandi, deyilyapti. Qanday men o'zi 20-chi kuni ustimdan ariza tushgan bo'lsa, men 20-chi kuni boraman. 20-chi kuni xabar topganman ustimdan ariza tushganiga. Qanday 20 ariza berilgan kundan jinoiy ish ochiladimi? Yo'q, sekin o'rganib ochiladimi? 20-oktyabrda ustimdan ariza berilgan, jinoyat ishi ochilgan. Ana undan keyin jinoyat ishi ochilganidan xabar topganimdan keyin men tuman hokimimiz Baxtiyor akani oldilariga borganman. Sektor rahbari tomonidan, hokimiyat tomonidan muntazam oziq-ovqat bilan ta'minlanadi deyilibdi. Nafaqat muntazam, biror marta men oziq-ovqat olmaganman. Hokimiyatni juda yaxshi bilasizlar. Bitta gugurt cho'pi berib qo'ysa, 4 marta, 5 martalab rasmga oladi. Menga hech qanday bular produktda oziq-ovqat mahsulotlari bermagan. Bu ham noto'g'ri. Agar bergan bo'lganda, meni rasmga olishardi. Uy qamog'iga qamatib yuborib turib xabar olishmadi-yu. Qanday mendan muntazam xabar olishadi? Mendan biror marta xabar olmagan, oziq-ovqat berilmagan. Bu ham meni nafsoniyatimga tegyapti. Meni boqimandaga chiqarishyapti. Yana bir masala, sudda apellyatsiya berilmagan, aybiga iqror bo'lganligi uchun apellyatsiya berilmadi deyilibdi. Va bu shaxsan raisimiz va Zamira bani dan kelib chiqqan. Men nima uchun apellyatsiya bermadim? Chunki meni uy qamog'iga qamashib yuborgan. Meni turmaga qamab yuborish bilan qo'rqitgan bo'lar. Turmaga qamab yuboradi deb o'ylaganman. Qo'rqqanimdan apellyatsiya bermagan. Xotin-qizlar xonasini gullarini ontarib yuborgan, sindirib yuborgan, stolini ontarib yuborgan deyilibdi. Gullari sinmagan. Stolini ontarganman, tan olaman. Nima uchun? U paytda meni nafsoniyatimga tegib, har xil gaplar qilgan, haqoratlab tashlagan meni. Yetganim uchun sizga qilyapman, opa. Yetganim uchun sizga qilyapman. Men buyurtma nomi olib kelganman bankdan, deyapman moliyaga. O'zi mumkin emas narsa bu. Men Toshkentga o'zim bilan gapir, o'zingni bosib ol. Yo'q, bosa olmayman. Yo'q, bosa olmayman. Men uni olib kelganman. Har xil gapirganman. Eshting? Yo'q.
Menga hech qanday narsa berilmagani, bular berdim deyayotgani uchun birinchi o'rinda. İkinci orunda benim istoryamı bütün dünyaya tarqatganligi uchun, şahsiyatimga tekkani uchun javobgarlikka tortib berishlarini so'rayman. Çünkü benim murojaatim boshqa narsa edi. Men sudlanganim uchun va yana bir marotaba sudlanayotganligim uchun men murojaat qilganman. Bog'chamni bepul tarbiyalanayotganiga kelsak, bolalarimga pul to'lardim. Meni uy qamog'i qilib qo'ygani uchun rais emas, o'zi bepul qilib berishga dalolatnoma tuzib bergan. Ungacha men pul to'lab kelganman. Qo'ni-qo'shnimdan qarz olib bo'lsa ham to'laganman. Meni qamab qo'yishgani uchun bepul qilib berishgan. Ungacha bepul qilib berishmagan. Pulini to'larim. Bular faqat yolg'on ma'lumotlar bo'lyapti. Yana bitta murojaatim Sardor Umurzakovga. Sardor aka, Andijon tuman hokimini besedkada o'tiribsan, o'tirganligi uchun fuqarolarga hurmatsizlik bo'lgani uchun zaldan chiqib ketilsin deb ishdan olingan. Xo'p, bitta hokim besedkada o'tirib fuqarolarga hurmatsizlik qilgani uchun ishdan olindi. Nima uchun bu yerda bitta insonni taqdiri hal bo'lyapti, qamatib yuborishyapti tong haqida? Nima uchun bular o'tiribdi? Bularni ham ishdan oling. Bularni ham ishdan oling, meni 3 ta go'dagim bilan itti kunini boshimga solib, meni qamatishyapti. Men jinoyatchi emasman, odam o'ldirmadim, fohishalik qilmadim, qo'shmachilik qilmadim, yarim yalang'och TikTokga chiqib olib O'zbekistonni butun dunyoga sharmanda qilmadim. Terrorizm emasman. Hurmatli prezidentimiz, sizdan iltimos chora ko'rib berishingizni so'rayman. Bizni tumanimizga, bizni mahallamizga insonni tushunadigan, qamatib yubormaydigan, ta'zih o'tkazmaydigan, rahim shafqat qiladigan insonlarni qo'yib berishingizni iltimos qilib so'rayman. Mana Umida opam bor. O'zimga yaqinman. Yaqin insonim deb bo'lib qolgan. O Umida opam hozir Turkiyada, Turkiyada ishlaydi. Umida opama uyi yo'q. 3 ta farzandi bor, eridan ajrashgan. Men bilan birga hokimimizga murojaat qilgan. U opa respublikaga murojaat qilgan. Respublikadan viloyat hokimimizdan Anjon tumaniga topshiriq bo'lgan. Shu ayolga uy qilib berishlik bo'yicha topshiriq bo'lgan. Anjon tumani rahbarlari, hokimligi Umid opani aldab uyqu berishmadi. Respublikamizdan, viloyat hokimimizdan topshiriq bo'lsa-da, hokimlik uyqilib bermadi. Aldadi u opani. U opa hozirda Turkiyada 3 ta farzandini tashlab ishlab yuribdi. Juda ham qiyin ahvolda. Iltimos Umid opamga ham uyqu berishida, O'zbekistonda bolalarini bag'rida yurishlikka yordam bering. Hurmatli prezidentimiz, iltimos sizdan.